Куяш бутун барлыкка хаят ато этады, лекин хеч кимге миннет кылмайды. Вактынча янадыган шамчырак эсе базан тутун, базан коланса хит чыгарып чырсыллап хам кояды. Куяш тизимида барчанын этиборун тартадыган марказий шакил бу куяш. Lekin u eng ko'p hammaga o'zining yorug'ligini, issiqligini taratadi. Qolgan sayyoralar esa quyoshning e'tiborini oladi. Shuning uchun quyosh tizimida hamma narsa uyg'undir. Atrofimizda quyosh kabi nodir odamlar bor. Ular o'zlarining e'tiborlarini turli shakllarda atrofga taratib, buning evaziga hech narsa talab qilmaydilar. Aksariyat odamlar boshqa sayyoralar singari faqat energiyani yutadi. Atrofga hech narsa bermaydi va bunday odamlar bilan yoqimsiz metamorfozalar paydo bo'ladi. U kasal bo'lib, kambag'al bo'lib qoladi, qo'rquv paydo bo'ladi. Umuman olganda, u odamlarga muvaffaqiyatsizlik muqarrardir. Quyoshdan ibrat oling. Yana ko'rishguncha.